ey kecha o'zi 1000 so'mdan yalin sotayotgan narsamni qaysi vijdon bilan men 5000 so'm sotaman 8000 so'm sotaman deyishni o'rniga shunda taroziga chiqib oladilar yo'q kibrni yoqib oladilar o'zi birzambar loysan san kecha yalinib sotayotgan o'sha narsan. shuning uchun ishingda barakot yo'q yuraverasan biring 2 bo'lmasdan bo'lmaydi ham biring ikki sanaqalar o'sha xalqni boshiga musulmonlarni boshiga qiyinchilik kelganda xursand bo'lib bir narsani zo'r ekan deb narxini oshirgan vijdonsizlar o'sha şey rasululloh alayhissalom aytganlaridek sani qalbingda omonat yo'q kelajak biz uchun omonatmasmi millat omonatbasmi din omonatmasmi farzandlar omonatmasmi tabiat omonatmasmi bizga berilgan bu jasad omonatmasmi din omonat farzandlar omonat qiyomat kunida alloh bu haqlarda so'raydi nimaga sog'liqqa zarar qiladigan narsalar harom bo'ldi sabab bizga berilgan bu a'zolar omonat bo'lganligi uchun ichgan chekkan odam omonatga xiyonat qilayotgan bo'ladi shuning uchun harom bo'ladi